Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Avvalambor sizlarni kirib kelayotgan hayit ayyomi bilan tabriklab qolaman. Bugun sizlar bilan Samsung Galaxy A31 telefoni haqida gaplashib o'tamiz. A31 telefonini birinchi o'rinda chiqarib olamiz. Mana telefonni ham chiqarib oldik. Birinchi o'rinda gaplashadigan bo'lsak, 5 volt 2 amperga teng bo'lgan quvvatlagich hamda USB Type-C kabeli va naushnik joylashtirilgan bo'ladi, ya'ni quloqchin. Ushbu narsalarni chetga qo'yib turamiz. Hozir birinchi o'rinda telefon haqida gaplashib olamiz. Telefonni yoqamiz. Do'stlar, mana Samsung Galaxy A31 telefonini yoqib ham oldik. Birinchi o'rinda telefon haqida gaplashadigan bo'lsak, 2020-yilning 24-martida qora, ko'k, qizil hamda oq ranglarda 185 gram og'irlikda taqdim etilgan. O'zbekistonga kelganiga hali sanoqli kunlar bo'ldi, sotuvi endi boshlandi. Bu telefonni aytadigan bo'lsak, asosiy tomonlari orqa tarafidan A51 telefonini juda ham eslatib yuboradi. Oldi tarafidan esa Samsung Galaxy A30s telefoniga juda ham o'xshab ketadi. Endi orqa taraflama plastik va to'rtburchak shakldagi asosiy kamerasi 48 megapikselga teng bo'lgan kamera modullari joylashtirilgan. Oldi taraflama esa tomchisimon qilib tushirilgan kamera joylashtirilgan. Agar shu kamera nuqta sifat bo'lganda A51 ga juda ham o'xshash bo'lgan bo'lardi. Endi yon tomonlariga keladigan bo'lsak, har doimgidek qulflab ochish tugmachasi o'ng tomonda joylashgan, ovozni ko'tarib tushirish tugmachasi ham o'ng tomonda joylashgan bo'ladi. Tepa tomonida mikrofon va chap tomonida esa SIM karta joyi joylashgan. SIM karta joyini sizlarga ko'rsatib o'tib ketishga harakat qilaman. Do'stlar, mana ko'rishinglar mumkin, bir paytning o'zida ikkita nano SIM karta va micro SD'dan bemalol foydalansalaring bo'ladi. Micro SD'ning yuqoriligi 512 GB'gacha bo'lgan micro SD'dan qo'yib foydalansalaring bo'ladi. Ostiga keladigan bo'lsak, 3.5 mm'li audio jack joylashtirilgan hamda USB Type-C quvvatlagich o'rni va dinamik. Tashqi tomonlama hozircha shu. Endi ekran xususiyatlari haqida gaplashadigan bo'lsak, birinchi o'rinda Super AMOLED ekrandan foydalanilgan va barmoq izi skaneri optikal barmoq izi skaneri, ya'ni ekranda joylashgan optikal barmoq izi skaneridan foydalanilgan. Kenglik jihatidan 6.4 dyum ekranga ega, ya'ni o'lchami 6.4 va razrishenyasi esa 1080 ga 2400ni tashkil qiladi. Va yana aytadigan bo'lsak, bir dyumda joylashgan piksellar soni 411 ppi va ekranni korpusga bo'lgan nisbati 84.9%. Ya'ni A30s telefoniga juda ham bir-biriga yaqin o'xshash. Endi kameralar tomonlama solishtiradigan bo'lsak, asosiy kamerasi 48 megapiksel, aperturasi 2, kenglik jihatidan 26 mm, ya'ni keng burchakda oladigan asosiy kamera joylashtirilgan. Yordamchi kameralari esa 8 megapiksel, aperturasi 2.2 bo'lgan, 13 mm, ya'ni ultra keng burchakli kamera joylashtirilgan va 5 megapikselli aperturasi 2.4 bo'lgan makro va 5 megapikselli aperturasi 2.4 bo'lgan datchik vazifasini bajaruvchi kameralar joylashtirilgan. Video sifati esa 1080 p ga 30 kadrni tashkil qiladi. A31 telefonida 4K sifatda video olish imkoniyatlari yo'q, lekin oldi taraflama 20 megapikselli aperturasi 2.2 bo'lgan kamerasida ham 1080 p ga 30 kadr olish imkoniyatlari bor. A31 telefonini foto hamda video testlarini videomiz oxirida ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Endi hozir ichki xususiyatlari haqida gaplashadigan bo'lsak, birinchi o'rinda chipset MediaTek 6768, 8 yadrli 12 nanometrli protsessordan foydalanilgan, grafik tezlikka esa Helio P65 protsessori javob beradi.
Processor tamamlama birozgina kamchilik desak bo'ladi. Chunki bu ushbu protsessorni oldin oddiyroq telefonlarda ham foydalanishgan. Aytadigan bo'lsak, doimiy xotiralari 64 GB ga 4 GB tezkor xotira yoki 128 GB doimiy xotira 4 GB tezkor xotira. Yana bir holatda 128 GB ga 6 GB tezkor xotiraligi bor. A31 telefonida 5000 mAh soatga teng bo'lgan batareyka joylashtirilgan. Batareykani 50% zaryad to'ldirish uchun 45 daqiqa yetadi. To'liq 100% to'ldirishi uchun esa 2 soatu 10 daqiqa yetarli bo'ladi. Ya'ni tezkor quvvatlash darajasi 15 vattni tashkil qiladi. Endi Samsung Galaxy A31 telefonida NFC bor, ya'ni bez kontaktning to'lovlar tizimi. Hozir sizlarga dinamik hamda otpechatka tezliklarini ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Dinamik testiga o'tamiz. Shaxsiy fikrim, dinamik tomonlama juda ham zo'r emas, lekin bemalol eshitsa bo'ladi. Ya'ni birozgina pastroq sifatliroq chiqarmoqda. Endi video sifatini ham ko'rib o'tishingiz mumkin bo'ladi. Mana ko'rishinglar mumkin. Video sinovi. Yon tomonlari. Xo'p, Samsung Galaxy A31 telefonining ovoz hamda video testini ko'rdingiz. Endi programmalarda ishlash tezligini ham ko'rishingiz mumkin. Birinchi o'rinda telefonga kirish tezligi juda ham yaxshi. Yozish darajalari ajoyib. MediaTek Helio P65 protsessor menimcha yaxshi ishlamoqda. Yomon emas. Qulflaymiz. Ochamiz. Qulflaymiz. Sal yonboshroq holatda ham qo'yamiz, chunki optikal barmoq izi skaneri har qanday holatda tushgan vaziyatda ochish uchun optikal barmoq izi skaneridan foydalanishga. Mana yonboshroq qilib qo'lni qo'yamiz. Ko'rishingiz mumkin. Bir marta qulflaymiz. Bir marta qulflaymiz va yana ochib ko'ramiz. Qalamcha yomon emas. Lekin orqa tarafdagi paneldan ko'ra birozgina sekinroq, lekin ekranga nisbatan oldingi otpechatkalardan, ya'ni barmoq izi skanerlaridan birozgina tezroq. Endi yuzga ochilish imkoniyatlarini ko'ramiz. Hamsi ko'rinyapti degan umiddaman. Xo'p, buni qulflaymiz, ochamiz. 1 Yuzga ochilish imkoniyatlari ham yomon emas. Juda tez ham deya olmaymiz, lekin chidasa bo'ladi. Do'stlar, hozir biz PUBG Mobile o'yini orqali internetda ishlash tezligi hamda o'yinlarni o'ynash sifati va zaryadni qaysi darajada sarflashini sinab o'tamiz. Hozirda 41% zaryadi bor va biz boshladik. PUBG Mobile o'yiniga kirib ko'ramiz. 1 2 3
Do'stlar, mana sizlarga 14,5 minut, salkam 15 minut davomida o'yin o'ynab ko'rsatib berdim. Bu telefonimiz, ya'ni Samsung Galaxy A31 telefoni o'yin uchun yaratilmagan, shaxsiy fikrim. Sababi ushbu telefonda anchagina qizishlar bor va ozgina qotishlar bor. A31 telefoni dizaynni xohlovchilar uchun va ko'p batareyka, ya'ni 5000 mAh batareykani xohlovchilar uchun yaratilgan telefon deya aytishim mumkin. Mana ko'rishinglar mumkin, 41% dan 36% ga SIM kartaning o'zidan internet yoqilganda sarfladi. Ya'ni 15 minutda, daqiqada 6% zaryad sarfladi. Endi ushbu A31 telefonini foto hamda video testlarini ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Hammaga rahmat do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmanglar. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Samsung Galaxy A31 telefonini video syomkasini ko'rishlar mumkin. 1080p ga 30 kadr olish imkoniyatlari bor. Faqatgina mana Samsung Galaxy A31 telefonini selfie, ya'ni 20 megapiksellik kamerasini ko'rishlar mumkin bo'ladi. Hammalaringizga rahmat. Kanalga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib, o'z izohlaringizni qoldirasiz degan umiddaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaqinlashib kelayotgan hayit ayyomlaring bilan barchalarni tabriklab qolaman yana bir bor.